Qizlarjonlar, hali endi birinchisiga keldik-ku. Hali beradiganim juda ham ko'p. Chidaysizlarmi? Masalan, bu yerda hozir mana shu joyda bizani Dila degan qizimiz borda. Uzoqqa ketishimiz ham shart emasda. Dila, shu yerdamisiz jonim? Masalan, shu Dila qizimiz operatsiya bo'lishi kerak edi-da. Operatsiya bo'lishi kerak edi, lekin pul yo'q operatsiya qilishga, lekin majbur operatsiya qildirilishi kerak bo'layotgan joy. Ya'ni Dila o'zi shu yerdami? Dila o'zi yo'q ekan. O'sha qiz men bilan konsultatsiya o'tganida pulim ham yo'q, kutyapman, davlat pul bersa qilaman, bo'lmasam yo'q deb o'tirgan edilar. Men aytdimki, siz ishonchda turing. Demak, kelmayaptimi, siz ishonchda emassiz. Davay berib yuboring, o'zingizni ishonchingizni ochib yuboring, Alloh sizga yetkazadi. Davay, oching ishonchingizni, ishonaman deng, shunaqa deng, unaqa deng deganimda o'sha qiz ishonch bilan hech qancha o'tmasdan davlat mana o'zi kirib keldi. Dila, siz haqingizda gaplashyapmiz. Mana o'zlari shu yerda ishonchda, haligacha уже ishonchda, mana ertaga ularni yana natijalari bilan bo'lishamiz. Dila, siz haqingizda gapiryapman. Nechuvmi siz haqingizda gapirsam? Chunki tirik hozir ichimizda mana shu bilimlar orqali, mana shu ishonch orqali hech bir joydan yo'qdek, lekin o'ziga shuni tortib oldi. Nega? Chunki ishondi. U yaratuvchiga ishondi. Ishondi, pul kelishiga ishondi. Mayli, men orqali bo'lsa ham ishondi. Biz bir-birimizga sababchimiz. Biz qachonki qalbimizni ochsak, biz bunda ochib hammaga bir-birimizga bersak-da, ana o'shanda bizga keladi. U ishonchda bo'lgani uchun unga pul kelaveribdi, u yoqdan ham pul kelibdi, bu yoqdan ham pul kelibdi-da. Xuddi men sayohatga pulni chaqirganda, ular o'zini sog'lig'i uchun pul chaqirgan. Biz o'ylaymiz, "Vo, ertaga kasal bo'lib qolsam, hech pulim ham yo'q." Bu Allohga ishonchdamisiz shunda? Biz ishonamizmi ya'ni? Beradigan har bir zarrasini siz endi 1 minutdan keyin nima bo'lishingizni hali o'zingiz bilmaysiz, lekin pulni kelajagingizga keltirmayapsiz. Gapirib bo'ldim. Gapirib bo'ldim jonim. Mana shu bilimlarni bilmaganman. Yozib qo'ydingizmi o'zingizga? Og'ringansiz, masalan, siz pul kutgansiz kimdandirda, o'sha paytda sizga pul kelmagan-da, siz og'ringansiz, sizni qalbingiz og'rigan. Pul kelmadi menga. Siz o'sha og'riganingiz uchun siz nima qildingiz? Havoni yopdingiz. Bo'ldi endi, pul kelmadi. Uni ham yomonladingiz. O'zingiz ham og'rindingiz. Mana shunaqaman-de, menga kelganda hech ham pul yo'q-da deb o'zingizni yopib tashlaysiz. Ishonchingizni yopib tashlaysiz.